Anvarak yaşlı kıptı de. Sabirif ki işanı bu miydi? Ne gidir mi işanı yapma? Şahsen menge farkı yok. Kaysı taraf yutsa ham bizge bar var. Eğer Sabirif özünü koçurmagenini ispatlay olsa, bu halat biz oktuşularını iş uslubumuzunu özgertiriş devri kelgenini bildiradı. Bundan hava duramayla. Bizning iş uslub hiç kaçan özgermeydi. Bunge 100% emin mi? Sabirif bu işi Sabirif'ti. Kesekten alak çıkadı mı? Fizika fani shundaydi. Marhamat, qani qizlar kiringlar. Ana. Baribir bu masalani kim yechganini bilolmadim. Balki sen yechgandirsan. Sizlarga aytib qo'yay. Bu maktab programmasi emas. Mana, qani ko'raylikchi. Thank you.
dedi. Men senga bilmasdan tuhmat qilib qo'yibman-ku. Bolajonim, kechir meni. Seni ko'chada takasaltan yurishingdan shunday qarorga kelibman. Kechir bola. Voy bola men. Meni juda hayratga soldi. Qo'yilmas senga. Kechir bola, kechir. Anvarjon. Halima Tursunovna qanday qilib ko'rdingiz? Bu sir. Ikro. Shoshma Ikro. Men undan ko'chirganim yo'q. Bilaman. Men boshqa masalada sen bilan gaplashmoqchiman. Sigaret masalasida. O'shanda sumkangda sigaret qutisini ko'rdim. Bu paytda Bobur darsga kelmasdi. Xo'sh. Bunga nima deysan? Otang chekishingni biladimi? Yo'q, ustoz dadamga aytmang. Tashlayman, chin so'zim. Aslida haqiqat bo'lish uchun seni direktor oldiga olib kirishim, aybingni bo'yningga qo'yishim kerak edi. Birovga tuhmat qilish juda yomon. Dadangga ham, direktorga ham aytmaslikni bitta sharti bor. Va'dangda turib, sigaret chekishni tashlaysan. Tushunarlimi? Xo'p, ustoz, tashlayman, va'da beraman. Faqat dadam bilmasin. Yaxshi. Yana bir narsani yaxshilab eslab qo'ying. Maktabda o'qish biznes emas. Biznesda raqobat, bir-birini tushirish, raqobatchini aldash, kuchsizlantirish bo'lishi mumkin. Lekin maktabda bunaqa raqobat bo'lmaydi. Bu yerda do'stlar bo'ladi, bilib qo'y. Faqat mardlik va halollik odamni kuchli qiladi. Kuchli bo'lishni istasang, mard va halol bo'l. Qaray, brat. Ikrom rostdan ham boshqa maktab ko'tib ketarmikan? O'zi shunaqa dedi-ku. Endi bugungi sharmandalikdan keyin aniq o'tib ketadi. Nima deyapsan? Ikrom sharmanda bo'lmadi-ku. Bobga o'zini ko'rsatgandan keyin Ikrom obro'si tushib ketdi. Hamma Ikromdan ko'chirib olgan deb yuruvdi. Ana endi ko'ryapsan-ki, Ikromning nomi hammaning oldida xira tortdi. Ko'rding-ku? Dadasi jo'natgan sovg'ani olib jonim deb yuradigan fizika o'qituvchisi ham Bobkani jonim bolam deb ketdi. Kim kuchli bo'lsa, hamma o'shani atrofida girdikapalak bo'ladi, bilib qo'ygin. Endi hammani ko'ziga Bobik wunderkindday ko'rinadi. Bu bo'lsa, Ikromning nomiga soya. Endi bitta gapdi. Menga uni bilimi umuman kerak emas. Menga ko'proq uni puli kerak, puli. Menga uni bilimdorligi ham kerak emas. Menga ko'proq puli yoqadi, puli. Lekin uni ketishini eshitib juda xafa bo'ldim. Endi kim bizga xotantoylik qiladi? Ikrom izzatparast bo'lsa ham, zo'r o'rtog'u, bizlarni hamma xarajatlarimizni to'lab yurardi. To'g'ri aytasan, Bobka bizlarni xomiyimizdan ayirib qo'ydi. Menga qara. Balki yana bir esini kiritib qo'yarmiz, a? Bobur qo'rqib yana maktabga kelmasdi. Ikromni ham boshqa maktabga o'tishga hojat bo'lmasdi. Men ham shu haqda o'ylab turdim. Einsteinimiz ham kelib qolgandir, a? Ana kelyapti-ku. Yurishini qara. Xuddi xazina topganday ishshayib. Yurishini qara. Xuddi o'z dunyoning ishini qoylatib qo'yganga o'xshaydi. Bir adabini beraylik. Oz. Ko'rsatib qo'yamiz bunga. Oo, bayaqki. Bayaqki deyapman. Endi bu kishim bugun o'zini ko'rsatganlarda.
hammani qoyil qoldirdi. Endi bu kishim kerilmasdan kim kerilsin? Senlarga nima kerak? Sen kerilsan. Sen nimaga bizga bergan va'dangizni? Bu senga aytganmiz-ku, xastdan baland tizadan past yurgin deb. Nima? Ana ustozingga ishonyapsanmi? Qani, chaqir, kelib qutqararmikan? Buni garajlar orasiga olib kir. Yur. Esingni kiritib qo'yiling, bo'lmasa xatingni ochib ketding. Qo'yvor. Mana. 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 Masanga, mana. Olmasin meni. Mana. Mana. Hamayli sekin bordi, xo'pmi? Yana urushib yurmagin, qara bolam. Ey, Labi. Uzr. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh. Sobir Boburni yozgan inshosini tanlovga yuborsam degandim. Sinf rahbari sifatida siz nima deysiz? Inshosini? Ha, haligi bu otasi haqidagimi? Ha, o'sha. Ha. Men nima ham derdim? Siz hal qilasiz-ku buni. To'g'ri, lekin sizning fikringizni bilsam, yaxshi bo'lar. Arzidigan bo'lsa yuboring. Arzidi. Yaxshi yozgan. Aytgancha, agar otasi haqida yozgan bo'lsa, men ham bir o'qib chiqsammikin degandim, maylimi? Hozir. Qadida. Hammani topdim. O'qib chiqing, sizga ham yoqadi. Xo'p, rahmat. Hozircha darsim yo'q edi, o'qib joyiga qo'yib qo'yaman. Xo'p. Anvarjon, sizga katta rahmat. Meni bir xatodan qutqarib qoldingiz. Opa, bu xato emas. Vaziyat shunaqa bo'lgan. Bobur ham o'zini isbotlab o'tirmagan. Siz yaxshi o'qituvchisiz. Yaxshi pedagogsiz. Ertami kechmi o'zingiz baribir bilib olgan bo'lardingiz. Baribir sizga rahmat. Meni vijdon azobidan qutqardingiz. Buni Bobur ketib qolgandan keyin bilganimda o'zimni aslo kechira olmasdim. Hammasi yaxshi Halima opa. Muhimi, Bobur yana maktabga qaytdi. Shunday. Yaxshi bo'ldi. Endi iloyim o'qib ketsin. Mayli, sizga xalaqit bermay. Anvarjon. Labi. Siz Boburni otasini rostdan ham tanirmidingiz? Nima bo'lgandi o'shanda? Sobir ustoz. Meni bir jinoyatchining qo'lidan asrab qolaman deb halok bo'lgandi. Ha. Nosir Jo'rayevich esa u jinoyatchi bo'lgan deydi. Ya'ni Ikrom otasi.
O'sha Nosir Jo'rayevich bu gapni qayerdan olganini bilmayman. Lekin Sobir ustozni jinoyatchilarga umuman aloqasi yo'q. U juda ham yaxshi inson bo'lgan. Yaxshi ustoz edi. Shunday dedi. Bilasizmi? Buni bolalar bilishi kerak. Ular orasida Boburning otasi jinoyatchi bo'lgan. Qo'lga tushishda halok bo'lgan degan gap-so'zlar yuradi. Otasini qahramonligini bolalar eshitsa, unga munosabati o'zgaradi. Boburni ular bilan do'stlashib ketishi oson bo'ladi. Balki shunday qilarman. Shunday qiling. Nosir Jo'rayevich Ikromni boshqa maktabga olib ketaman deyotgan ekan. Shunga bir borib gaplashib ko'rsammikan-a? Mayli. Borib ko'ring. Axir siz ishontirishga juda usta ekansiz-u. Balki fikridan qaytib qolar. Bo'lmabdi-da. Urush yaxshi emas, o'g'lim. Undan keyin bil. Kuchsiz bo'lish ham, ojiz bo'lish ham o'g'il bolaga to'g'ri kelmaydi, tushundingmi? Endi keyingi hafta seni sport zaliga olib boraman. Sport bilan shug'ullanib katta bo'lsang, baquvvat, sog'lom odam bo'lasan. Keyin hech kim seni xafa qila olmaydi, tushundingmi? Borasanmi sportga? Bo'ldi, yig'la. Kel, kel o'zing. Bo'ldi. Opajon, dadam qachon keladilar? Bilmadim. Bugun sport zaliga bormoqchi edik. Endi dadamizni hech qachon ko'rolmasak kerak. Menga so'z bergandilar-ku. Bobur. Men siz aytganday kuchli bo'lishim kerak dedi. Hammadan kuchli bo'laman. Ularga hali ko'rsataman. O'g'lim, ovqatga chiq. Urushganim yo'q. Yiqilib tushdim. Voy xudo. Gap hozir hech kim bilan gaplashkim yo'q. O'g'ayni, Bobkani yaxshilab adabini berdi. Endi sakramaydi. Bobkani? Bu nima deganing? Shu, uni va'dasi turmagani uchun jazoladik. Senlarga birov jazola dedimi?
haligi agar ustozga aytsa bilasanlar meni hammasini uyushtirgan deb o'ylaydi. Xavotirlanma, bobga aytmaydi. U og'ziga mahkam. Uni shu xislatini hurmat qilaman. Baribir noto'g'ri qilibsanlar. Nega? Unga bunaqa ochiqchasiga jazo berish kerak emas. Bu usul eskirdi. Unda o'zing ayt. Axir kallang bunaqa narsalarga juda yaxshi ishlaydi-ku. Agar dadam u tufayli meni boshqa maktabga o'tkazib yuborsa, unga qanday jazo berishni o'zim aytaman. Bu dunyoga kelganiga pushaymon qildiraman. Mana endi Ikromga o'xshading. Xizmatingga tayyormiz, og'ayni. Salom, qani Erkatoy? Qalaysan? Seni ko'chada o'rtog'ing kutib turibdi. Kutsa kutar. Iye. Voy, keldingmi qizim? Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Yaxshi keldingmi? Nima uchun urdi buningizni? Bilmayman. Bugun mana shunaqa bo'lib qoldi. Ikki olgandirdi. Ikki olsa dadamdan gap eshitadi. Chunki ota go'ri qozixona. Ikrom, qaysi fandan ikki? Qani qil qizim. Labishgan, yuzi ko'kargan, kim bilandir yoqalashgan bu. Menga aytmayapti. Xavotir olmang. Ertaga o'zim surishtiraman. Balki anavi yangi og'aynalarining ishidir. Bilmadim Anvarjon. Bu miq etmaydi-ku, fe'li shunaqa. Indamas ekan deb bolamga bir balo qilib qo'yishmasin deb qo'rqaman. Mayli, o'zim bir surishtiraman. Siz xavotir olmang. Boburni bugun ham o'qituvchi maqtadi. U juda iqtidorli. Rahmat sizga Anvarjon. Men surishtirib ko'raman. Xo'p, rahmat. Xayr. Sen nodon, nima qilib qo'yganingni bilyapsanmi? Sobir aka seni odam qilaman deb nimalar qilmadi? Mana oxir oqibatda shunday odamning umriga zomin bo'lding. Seni deb jonini fido qildi. Bosh bolalari qoldi. Sen o'zi shunga arzisanmi? Arzisanmi? Kechirasiz, assalomu alaykum. Sizni shohid rasulni chaqiryaptilar. Tinchlikmi?
Oldalariga bir kishi kelgan. Yuring. Nega meni chaqirdilar? Bilmasam, aytmadilar. Ha. Ilgari ko'rganmisiz uni? Yo'q, ko'rmagandim. Begona shekilli. Yaxshi. Kiring. Sizga telefon raqamimni beraman, biror narsa esingizga tushib qolsa aytarsiz. Chaqirtirgan ekansiz, Shohida Rasulovna. Keling, Anvarjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu kishi maktabimiz atrofidagi mahallalardan birida turar ekanlar. Gap shundaki, kecha darsdan keyin ikkita bola garajlar orasida bir bolani mushlayotganini ko'rib qoptilar. Borib ajrat kunlaricha ikkalasi qochib ketibdi. Orqasidan tanib qoptilar. Qassobning o'g'li deyaptilar. Davron qassobning o'g'li. Taniyman. Bizni donda turadi. Qassobning o'g'li deng. U odam sizni sinfingizdagi qo'chqorning otasi. İkincisi kim ekan hayron mı? Kalta yegan bolani labi ko'kargan. Undan keyin haligi musht tushirishgandi jag'iga. Undan keyin mana bu yuzlari hammasi tilinib ketgan. Shunaqa deng. Ha? Kim ekan? O'sha ikkinchi bezori bolani topish kerak. Kim bo'lsa qat'iy nazar. Ota-onasini chaqirtiring, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Aniqlab sizga aytaman. Sizga aka sergakligingizcha rahmat. Arzimaydi. Ketaveraymi? Qo'ng'iroq qiling. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p. Va alaykum assalom. 5 daqiqaga chiqib tursanglar. Bobirda ishim bor. Kim bilan yoqalashdi? Yoqalashganim yo'q. Nimaga unda yuzing bejalgan? Yiqilib tushdim. Odam yiqilsa labi bilan yiqilar ekanmi? Odatda lab yerga tekkuncha peshona g'urra bo'ladi-yu. Demak, yashiryapsan, ha? To'g'risini ayt. Kim edi ular? Aytdim-ku, yiqilib tushdim deb. Birinchisi Qo'chqor. Ikkinchisini taxmin qilyapman. Lekin Ikrom emas. Chunki Ikrom kecha ertaroq ketuvdi. Demak, ibrat. Shundaymi? Men sizga hech narsa aytganim yo'q. Bobir. Do'stlarni sotmaslik yaxshidir. Lekin nohaqlikni aytish sotqilikka kirmaydi. Senga qilingan nohaqlik kattalashib, butun bir jamiyatga nohaqlikka aylanishi mumkin. Tushunyapsanmi shuni? Yaxshi. Unaqada o'zim shug'ullanaman. Lekin bilib qo'y. Bu mardlik emas. Qo'rqoqlik. Ovqatlandingmi? Xolamni kutyapman. Ha, xolam kelib ketdilarmi? Ha. Unda yaxshi. Agar charchagan bo'lsang, biroz yotib damin ol. Men haliroq dorilaringni topib olib boraman. Xo'pmi? Xo'p, xayr opa. Yaxshi, xo'p. Vazilat, shu yerdami deysiz? Keling. Sizni qidirib yurgandim. Yo'q. Hoy. 9-chi sinf muammolari hech tugamadi-da.
Bechora Anvarjonning boshiga hali unisi, hali bunisi tushib yotibdi-da. Fazila, bu sinfni o'zingiz yaxshi bilasiz. Haligi Olimp Nozim bor-ku. Darsga kelmayapti. O'zini tutishi ham g'alati. O'qituvchilarning hammasi undan shikoyat qilishyapti. Shu ota-onasini rasman chaqirmasa kelmaydiganga o'xshaydi. Chunki siz Olimov Nozimni yashash manzilini yaxshi bilasiz. Shuning uchun shuni ota-onasiga rasman topshirib kelsangiz. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Burlasız onda güy. Onda güy mü? Ha o şey. Rahmet eyle. Erdin güy. Ibratni oysa bo'lsangiz kerak. Ha, oysimi? Ha. Ismim Anvar. Ibratni ustozi bo'laman. Ha, yaxshimisiz? Uyda yo'q edi. Tinchlikmidi? Ibrat masalasi bo'yicha keluvdim oldingizga. Voy, xudoyimay, nimadir qildimi? Bilasizmi? Ibrat oxirgi paytda bebosh bo'lib ketyapti. O'qishini ham tayini yo'q. Uni bir nazoratga olish kerakmidi? Onasi. Ibratni ustozi ekan. Kim? Ibratni ustozi ekan. Assalomu alaykum. Amaki yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Amaki emas. Aka. Aka. Ibrat maktabda muammo chiqardimi? Bu bola odam bo'lmaydi. Sen yana hadib tarafini olasan. Qani o'zi? O'zingiz do'konga yubordingiz-ku dadasi? Yo'q, shunaqamidi. Bo'pti. Kesin. O'zim adabini berib qo'yaman. Siz ishonavering. Hop. Aka, bilasizmi? Mahalla faoli ikki bola birgalashib bitta bolani urayotganini ko'ribdi. Chunki tartibga chaqirib qo'yish kerak. Tarbiyasi buzilib ketmasin deyman. Senga aytgan edim, bu boladan bezori chiqadi deb. Ye o'sha. Yetimlarni tarbiyalash juda og'ir ekan. Nima? Vaqtida bolalar uyiga topshirish kerak edi. Meni butun mahallaga sharmanda qilmoqchi. Nima? Ibrat yetimmi? Asrab olganmiz. Thank you.
Thank you.